Kerak. Tez bor. O'zim aktivingni ko'tarib beraman. O'zim donatingni yig'ib beraman. O'ylanma. Qani, endi mani ужин qilyapsan, menyuni qo'liga ber. Menyu. Ofitsiantni chaqir, men ofitsiant bo'lib kelaman. Boshla. Ha. Menyu. Ey, nogiron, chaqir ofitsiantni. Ofitsiant. Ofitser emas, ofitsiant. Ofitsiant. Qanaqa ofitser? Armiyada bo'ladi ofitser. Ofitsiant, ofitsiant. Ketdi. Ey, tomaga siktirgan gapir. Ofitsiantni chaqir, men qolib ketdim. Ofitsiant, qarab yuboring. Assalomu alaykum, hurmatli mijoz. Ha. Qanaqa ovqatlaringiz bor? Katta shalpillagan enangni amidan bor, qovurma. Qo'toqbosh qanaqa ovqat menyuni berdi. Restoranda ovqat menyuni berdi, menyuni boshqatdan. Ofitsiant, qarab yuboring. Assalomu alaykum, hurmatli mijoz, xush kelibsiz restoranimizga. Menyuni bering. Nimani? Menyu. Menyu? Ha. Xo'p bo'ladi, hurmatli mijoz. Mana shu menyu bo'ladi. Mana marhamat, hurmatli mijoz, ol, ol. Endi menyu ol. Ol, ol, ol. Bo'ldi, ol. Endi ko'r. Ovqatlarni ko'r, men ofitsiantman. Ko'r, och, ko'r. Ko'r. Shashlik, tabaka, osh, lag'mon, shaurma. Harroma, qanaqa shaurma? Harroma choy. Bu jalab sen shaurmaxonaga keldingmi? Restoranda qo'toq bormi shaurmaga? Ha. Sen европейский qimmat restoranga kelgansan. Shaurmanga qo'tag'im. Qanaqa shaurma jalab? Boshqatdan. O'qi menyuni. Ketdi. Men ofitsiantman, o'qi. Ofitsiant, qarab yuboring. Voy, ammangni sizga, men shu yerdaman-ku. O'qi, menyuni o'qi boshqatdan. Menyuni o'qi. O'qi menyuni. Boshqacha ovqat bormi menyuda? Ofitsiant. Omini ovqat bor-da, shalpillagan ammangni omi bor. Qanaqa boshqacha ovqat bo'ladi? Shaurmani tiqma. Restoranda shaurmaga qo'toq bormi? Shaurmadan boshqa ovqatlar bor, ha? G'alisa, halim, sho'rbo, barak, chuchvaradi, Ha, halisa, halisa. norin. Ketdi. Halisa, halim, norin, chuchvara, barak, manti, osh, sho'rva, lag'mon, to'y kabob. Manga shu to'y kabob olib keling. Sen faqat o'zingni qorningni o'ylaysanmi? Qorningga qo'tag'im, qiz bola turibdi-ku yoningda. Unga so'ramaysanmi nima yeysan deb? Ha. Qiz boladan. Ha. Ocharvoq. Ha. Qiz bola bor yoningda, kunta qo'toq bormi? To'yga olib keldilar. Ha. Yoningda sen qara, menyuni qiz bolaga aytib beryapsan. Qiz bolaga kurkunta, ey, ammangni sikay, matkangni yulib olay, ko'taringni yulib olay. Asab qildirma meni, блядь. Ketdi. Sarvinoz nima yeysiz, nima xohlaysiz de. Davay boshladi. Sarvinoz menyuda lag'mon, barak, osh, to'y kabob, sho'rva, lag'mon, manti, Bar uyingda nima ovqat qilsa shuni aytaver. Makaron, pirlovka ayt. Sarvinoz menyuda lag'mon, makron, sho'rva, to'y kabob, barak, Gumbarak. manti, qozon kabob, tabaka. To'xtaymiz. Savol javob qilamiz. To'xtaymiz. Nimani xohlaysiz? Qaysi taomni xohlaysiz? Ovqatni xohlaysiz? Man shu tabakani xohlayman-da, Eldor aka, tabak olib keltiring. Ofitsiant bizga tabaka. Olib keling. To'xta. Ofitsiant emas. Ey, shar. Ofitsiant, ofitsiant. Ofitsiant, ofitser emas. Ofitsiant. Bos. Ofitsiant. Bos mana uni. Aha, ketdi. Ildor aka, menga shu tabaka ayting, tabakani yoqtiraman aka. Ofitsiant, qarab yuboring. Labay, hurmatli mijoz, xush kelibsiz restoranga. Qaysi taomni baham ko'rdingiz? Tabaka. Olib keling. Nech kilo, hurmatli mijoz? 2 kilo. Sen oilaviy kelganmisan restoranga? 1 kilo. Oilaviy kelganmisan? Otang, onang, ammangni ham olib kelganmisan? 2 kiloni kim yeydi? Ha, 2 kilo, ha. 2 kilo deb yo'q. Yarim kilo или 1 kilo. Ketdi. Hurmatli mijoz, qaysi taomimizni xohladingiz? Qaysini olib keltiraylik sizga? Tabaka olib keling. 1 kilosi 150 ming so'm, hurmatli mijoz. 1 kilo olib keling. Xo'p, bo'ladi. Endi eshit. Eshit. Endi salatlarni ko'r. Salatlarni ko'r. Qizlar salat yeydi, salat. Salatlarni ko'rib tur menyuda. Ketdik. Salatlar ismi nomi bilan. Boshla. Pomidor salat. Fentoza. To'xta. Nima salat? Pomidor? Pomidor, bodring to'g'ralgan salat. Yana nima deding? Fentoza, fentoza. Fintuza emas, Feruza, Feruza. Ha, Feruza, Feruza. Boshqatdan. Anaqa Fintuza, Feruza. Boshla. Feruza, pomidor salat, Feruza, Salyonni Salyonni, Inangni omi bormi? Kunda issig'ida salyonni yeb. Qishmas-ku. Qo'taq. Qo'taq bormi salyonni yeb? Kunda havoni qara, 50 gradus. Qo'taq bormi salyonni yeb? Ye. Pomidor, bodring, греческий, Feruza salat. Pomidor, Yana bodring. Итальянский стейк salat, kunta. Пидорас, блядь. Restoranda sharmanda qilsang sikaman. Karam salat, chimchi salat, ketdi. Sarbinoz, bodring pomidor salat bor ekan, итальянский salat bor ekan, chimchi salat bor ekan. Qaysi salatdan yeysiz? Feruza salat. Feruza salat bor ekan. Qaysi salatdan yeysiz? Man Ildor aka, shu steak salat yaxshi ko'raman. Steak salat ayting. Steak, Bu tag'imni kallasi, steak salat, steak salat aka. Ha, steak salat, ofitsiant, qarab yuboring. Labay, hurmatli mijoz, salatlarimiz sizga ma'qul kelgan bo'lsa, men заказ olishga tayyorman. Steak salatdan olib kelib bering. Nima salat? Sitil salatdan olib kelib bering. Hurmatli mijoz, quloq sal gazlamayapti. Qanaqa salat? Sitil salat, sitil. Sitora salat, sitora. Sitora, ha, sitora salat olib kelib bering. Tekmas, sitora salat. Ketdi boshqatdan. Feruza salat, sitora, ha, ketdi. Feruza salat, sitora Sarbinoz, menyuda sitora salat. Romini telefonim jiringlayapti. Kirdi, telefon qilyapti. Telefoningni o'chir! Sarbinoz, menyuda sitora salat, fintuza salat, pomidor bodring salat, saus chimchi Karam chimchi. bor ekan. Qaysi salatdan xohlaysiz? Chalob bordi, Qaysi chalob salatdan yeysiz? Chalob bordi, ayron, chalob ham bor, bir kosa yaxtak. Chalob. Sarbinoz, chalob ham bor ekan. Menga shu Qarab yuboring. Labay, hurmatli mijoz, qaysi salatimiz ma'qul kelgan bo'lsa, ayting, men bajo keltiraman. Sitora salatdan olib kelib bering. Aha, yana. Ikki kosa chaloq, Aha. keyin podiring pomidor salat. Свежий. Bunda pomidor bilan bodringni 4 ga bo'lib kelaymi, hurmatli mijoz? Ha. Ha, xo'p bo'ladi. Xo'p bo'ladi. Ketdi, o'chir. Mana ketdi, полный tabakalar keldi, salatlar keldi, hamma narsa keldi. Kola, pola hammasi keldi. Gapni to'nda qilaylik. Bo'ldi, счёт ga kelyapmiz, счёт ga kelyapmiz. Kelyapmiz счёт ga. Счёт ga kelyapmiz, ey, eshit. Счёт, счёт. Bo'ldi, qorning to'ydi, yeb ichdi. Ayt, ofitsiant, счёт olib keling. Ofitsiant, qarab yuboring. Qo'tamga qaraymanmi? Birdan ayt. Shu. Ofitsiant, qancha bo'ladi? Ay, бля. Sen omxonaga keldingmi, qancha bo'ladi deb? Vam sikdingmi sen, ey jalab? Yo'q. Ha, Счёт. Vam sikdingmi, qancha bo'ladi deysan? Vam sikyapsanmi? Yo spa salondamisan? Qancha bo'ladi? Qo'taqim bo'ladi, ofitsiantni chaqir. Chaqir ofitsiantni. Ofitsiant, qarab yuboring. Labay, hurmatli mijoz. Bizda hisob qancha bo'ladi? Счёт olib keling de. Счёт olib keling. Hozir, hurmatli mijoz, olib keling. Oradan vaqt o'tdi, sariq gapirib tur, gapirib tur. Gapirib tur, счёт. Sarvinoz, ovqatlar qanday, yaxshimi? Mana bir-birovimiz столовой damiz. Inangni omi столовой, qanaqa столовой? Долбоёб! Restoran, ha, restorandamiz. Kallangga qo'tag'im, qanaqa столовой? Пидарас, kurkunta. Inangni omi bormi столовой da? E, haromi, sendan kuyov chiqama, yo'qmi? Пидарас, meni yuragimda o'ynatding sen kuyov sovchilik bo'lguncha. Kunta, restoran. Ha, Sarvinoz, bugun restoran Uran restorandamiz. Restoran yoqdimi? Milliy ovqatlar, tabaka, salatlar yoqdimi, Sarvinoz? Rahmat, ajoyib, juda shirin ekan, Eldor aka. Bunaqa restoranni qayerdan topdingiz? Shaharda eshitib qolganim shu restoran borligini, shu shaharga shu restoranga olib keldim. Qo'tag'imni yeyibsan. Shaharga kelmagansan umringda, долбоёб. Qo'taq qal deyapsanmi qiz bolani? Kelmagansan, hozir yo'lga chiqib diskotekaga boramiz. Shaharni bilmaysan, uyalib qolasan. Qo'tag'imga deyapsanmi shaharni bilaman deb? Jo'ram tavsiya qildi, lokatsiya bilan keldim de, Yandex. Ha, Sarvinoz, jo'ram tavsiya qildi shu restoranni, lokatsiya bilan shu restoranga keldim. Men endi kelyapman, счёт kelyapti. Hurmatli mijoz, yaxshi xordiq, yaxshi hamdam. Mana sizni счёт ingiz. Mana ol, ol, счёт ni ol. Hisobni ol. O'qib ko'r. Hisob 756 ming bo'lgan. Kissangda 156 ming pul bor. Ko'r. O'qi, o'qi. Shokka tushamiz, o'qi. 756 ming. Ha, 756 ming счёт bo'lgan, kissangda 156 ming bor. Nima qilasan? O'qi. O'qib chiq. Narx-navo bilan birga. Ketdi. Kissangda 156 ming bor. Ha? Tabaka nech pul ekan? Tabaka 30 ming. E, bitta пирожки ham 30 ming emas hozir, jalab. Qo'tag'imdan 30 mingmi? Bir пачка гандон bermaydi 30 mingga, nima deyapsan? Voy блядь, 150 ming so'm bir kilosi. Ha, tabaka 150 ming. Bo'ldi, ketdi счёт. Kissangda 150 ming puling bor, ichingda o'ylayapsan. 756 ming счёт bo'lgan. Ichingdagi gapni chiqar. Nima deyapsan? Tasavvur qil, seni restorandan chiqarib yubormaydi счёт ni to'lamasang. Пиздец, sharmandachilik. O'yla, nima qilasan? Ichingdagi gaplarni ayt. Sarvinozga qaraymiz. Sarvinoz de. Sarvinoz. O labbay, Eldor aka. Mana buni bir ko'ring qani de, shotni ber. Shotda bitta buni ko'ring qani. Bering qani? Bering. Mana. Ber. Aha. Voy, muncha arzon. 756 ming atiga. Nimasi arzondi? Nimasi arzon? Voy, pulingiz yo'qmi, Eldor aka? Nimaga muncha bunaqa restoranga kirgizdingiz bo'lmasa? Gap qaytar, ответ. 150 000 bor ekanda. 150 000. 156 ming kissamda bordi Sarvinozda. 156 000 kissamda bor. Bor. Voy, Eldor aka, juda xijolatli ishdi bu. Nima qilamiz endi? Menda ham pul yo'q edi. Nimaga bunaqa qilasiz, Eldor aka? Endi nima qilamiz? Ayt, bo'yningizdagi zanjirni залог ga tashlab ketaylik, 2 soat olib kelib beraman. Ketdi. Bo'yningizda zanjirni tashlab ketay, 2 soatda olib kelib beraman. Voy, bu zanjir tilla emas u bu. Xillapachok bu, 35 ming olganman, Eldor aka. Bizni telefonga qaraymiz, telefoniga qaraymiz. Telefonga qaraymiz, Sarvinoz telefoniga. Telefoniga, aha, telefon iPhone. Telefonga yopishamiz, ketdi. Telefonni berib, telefonni topshiray. 2 soatdan keyin Bankomatga topshirasanmi? Enang domiga topshirasanmi telefonni? Bankomatga topshirasanmi? Qayga topshirasan telefonni? Долбоёб. Iloji bo'lsa telefoningizni залог ga berib turaylik kassaga de. Topshiraylik. Kassaga залог ga telefoningizni berib turaylik. Xo'p, mayli, Eldor aka, faqat qolib ketmaydimi? Qolmaydi, qolmaydi. Qachon olamiz telefonni? 2 kundan keyin. Qo'tag'imni yebsanda 2 kunga bermaydi, долбоёб. 1-2 soat de. 1-2 soat. Batilni qaydan ochadi Sarvinoz? Efir ochish kerak, долбоёб. Ketdi. 1-2 soat, 1-2 soat. Xo'p, 1-2 soatda qayerdan olib kelib berasiz? Qayerdan olib kelib berasan? O'yla, top. Izla, gap izla. To'lagan qo'toqqa o'xshab o'tir. Omingni ye. Tomonni sotaman de, bidani sotaman de, пидорас. Bidang bor-ku uyda, pomidor, bodring sotasan. Bedani sotaman, pomidor, bodring sotaman, somon sotaman. Xo'p, bo'ldi. Mana bo'lmasa oling, залог ga mani tashlab keting. Bo'ldi, telefonni olding, ofitsiant chaqirasan. Ketdi. Ofitsiant pulim yo'q edi, mana shu telefonni olib berasan deb gap topasan. Chaqir. Ofitsiant qarab begoring. Labay aka, men keldim aka. Hozir pulimiz kamroq edi. 156 000 pul bor ekan, 764 ming bo'pti ekan. Mana telefonni Seni matematika mualliming jalab bo'lganmi yo direktorga siktirib qo'yganmi? Nima 756 ming? Qanaqa 764 ming? Muallimingni sikay. 756 ming. Xo'p aka, yo'q, bizlarda залог olinmaydi. Bizlarda ichki tartiblarimiz juda boshqacha, hurmatli mijoz. Bizga o'z yegan ichganingizni to'lab ketishingiz shart. Biz залог olmaymiz. Endi eshit, Kurkunta, залог olinmaydi, umuman hech narsa olinmaydi. Xohlasangiz, men aytyapman, xohlasangiz bir kun bizlarda, 3 kun bizlarda уборщик qilishingiz mumkin, hurmatli mijoz. Ketdi, уборщица bo'lasan. Залог olinmaydi, залог olinmaydi. Уборщица bo'lasan restoranda. Nima qilasan? Gap ber, gap ber, gap ber. Gap ber. Уборка. Залог olinmaydimi? Залог olinmaydi. Olinmaydi. Bu haromi siktirib qo'yganmi? Nima bunday qotadi boya shal? Уборка bo'laman. A? Уборка qilaman, уборка. Bo'ldi, tur. Shu bilan bugungi birinchi seriyamiz tugadi. Tushundingmi? Shunaqa vaziyatga tayyor bo'l demoqchi edim senga. Tushundingmi? Ha. Shunaqa vaziyatlar bo'lib qoladi shaharda, restoranlarda. Shuning uchun pulni mahkamroq solib chiq. Tushundingmi? Sakinur qani, Sakinur? Qiynaldingmi? Sakinur qani? Odam bo'ling ozgina, Rashid aka, odam bo'ling ozgina. Bo'lar, kayfiyatini ko'tardik-da. Ichagimni uzib yubordingiz bormi вообще. Молодец. Bo'ldi, kostyumlarni yech. Kostyumlarni yech. Yech. Paket nima bo'ldi, paket? Kiydirdingizmi rostdan? Meni ukamku bu, yech. Bo'ldi, zo'r, yech, zo'r trikolarni kiyib ol. Assalomu alaykum. Trikolarni kiyib ol. Trikolarni kiy. Zaki, Ha, bugun ujinmi? Telefonda gaplashamiz. Xo'p. Ana, og'alar yaxshi bo'ldimi hammasi chotkimi? Nasura ko'tarildimi? Farruh qayt bittani ursin, bitta samal pomal turinglar og'alar. 1,5 soatlar uchun biladi kino ko'rsatdik. Bitta samal pomal. Man Shu bu bolaga endi bitta samal sakurma urib beringlar, mana shu bolaga bitta urib beringlar, bolalar mayda-mayda qilib. Eldorga. Mayda-mayda urib beringlar, bolalar. Farruh, mayda-mayda urib beringlar shu bolaga, bolalar. Shu bolaga urib beringlar. Telefon bo'lyapti. Telefon bo'lyapti. Shu bolaga mayda-mayda urib beringlar.